Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Partlagan sukut programmamizning 33-sonini ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqin. Qadrli qarindoshlar, hammalarga ma'lum bo'lgandek, biz bu programmamizda Xitoy tajovuzchilarining vatanimizda elib berayotgan inson tasavvur qilg'isiz jinoyatlarini, rezilliklarini ta hozirgacha inkor qilib kelayotgan shu kunlarda bevosita shu jinoyatlarning qurboni bo'lgan, shu tajovuzchilikning qurboni bo'lgan shahidlar orqali yoki bo'lmasa o'zi erkin dunyoda bo'lgan bo'lsa-mu, ularning oilasiga kelgan fojialarni, Xitoyning jinoyatlarini shu ekran orqali birinchi qo'l bosh shahidlari, urug' tuqqanlar orqali ekranimizga olib kelib, Xitoy tenib olayotgan, e'tirof qilmayotgan eng oxirgi kunlarda shu jinoyatlarni butun dunyoga yepish uchun, texnik chiroyli ko'rsatish uchun o'zining ishlayotgan jinoyatlarni yushirayotgan shunday mezgillarda bu birinchi qo'l shahidlar orqali sizning gaping yolg'on deb Xitoyninki bu jinoyatlarni oshkorlash maqsadida elib berib o'rinlashtirayotgan programmamiz bo'lgan 33-soni keldi. Har bir bo'limda ma'lumotinglarda bo'lgandek farqli fojialarni, beshidan o'tgan kechirmishlarni o'shadagi kapagan mehmonlarimizdan anglab o'tdinglar. Ve arqatim devatimizki bu programınınki intayin muhim ekanligini bulupmu bugünkidek yani Xitoy albatta Xitoyning numus degan narsa, Xitoyning tabiatida, tarixida tepilishi, uning lug'atida bunday bir so'zninki tepilishi mumkin emasligini har bir xalqimiz biladi. Shunchalar jinoyatni ishlab turib, bugungi kunda ko'ryapmiz, hozir kunda Xitoy axborotlarida qilayotgan shunchalar jinoyatlarni hozir xalqaroning besimi, shu xalqimizningki chet elda uyg'unishi sababli xalqarada bir kun tartibga kelib, bu masalaninki lager masalalari selinayotgan, u yerdagi ishlanayotgan jinoyatlar kun tartibga kelishga boshlagandan keyin yillardan buyon e'tirof qilmayotgan Xitoy jinoyatini endi buni butunlay o'zgartib, nihoyat rohat farog'atlik bir kasbiy tarbiyalash markazida tarbiyalayapmiz degandek yolg'on yovdaq inson anglasa, hattoki turklarning gapi bo'yicha aytganda qog'imi kulib ketgan darajadagi külkilik, nihayeti echinishlik bir yalgan yavdaqni numus qilmasdan bunu kunda tashviq qilyotdi Xitoy vatanning axborotlarida. Buni chet elga tarqitish uchun, chet elda o'zining kabi yuz obro'yini azroq o'stirish uchun qilyotdi, ammo buningga deganimizdek ikki mo'risning ustida bir normal kallasi va bir insonning ishonishi, axborot vositalarini yoki dunyoni uningga ishontirilishi asla mumkin emasligini bilamiz. Biz bu jinoyatlarni texnik shunda bir tashviq qilayotgan, Xitoy bunga kuchayotgan bir mezgilda biz dal axborot orqali buning jinoyatlarini, bu vahshiy bir tajovuzchi, terrorchi davlatninki jinoyatini oshkorlashimizningki intayin muhimligini har programmamizda deb kelyapmiz qarindoshlar. Buning ahamiyatiga aslo sal qaramaslik kerak, sukut qilishning hech qanday foyda bermaydigini so'zlab kelyapmiz. Buni qayta takrorlaymiz va vatan sirtidagi har bir qarindoshimizning oilasidagi en az bo'lganda bir qanchadan insonlarningki ularning vahshiy shu turmusida, shu lagerda qiynalayotganligi, ya'ni hech qanday bir inson inkor qilmaydigan bir haqiqat. Buni biz tunib yetishimiz kerakligini so'zlayapmiz. Bugun ham sukut qildim, bugun biz bosh temamizda bugun kelgan mehmonimiz shuni so'zlab bermoqchi. Sukut qildim. Nima uchun? Uningki hikoyasi, uning dadasini o'ltirayotgan Xitoy tajovuzchilari shu lagerning ichida. Ana temamizni shuning uchun sukut qildim, ammo Xitoy dadamni yanada o'ltiryapti degan mavzuda qo'ydik. Uning hikoyasini anglaymiz, fojiasini anglaymiz. Qimmatli vaqtini chiqarib kelib bergan oldi bilan Abdurahim Abdukerim akamizga ko'p rahmat aytamiz oldidan kelib berganlar uchun rahmat sizga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh razı bo'lsin. Qadrli qarindoshlar, programmamiz YouTube orqali hozir naq maydondan ta'qiqlayapti. Har programmamiz ta'qiqlig'iga o'xshash ekran oldida chiqib turayotgan nomerlar orqali bizga uchur yoza olasizlar yoki fikr, savollaringiz bo'lsa bildira olasizlar. Shunday telefon qilsanglar bo'ladi. Ko'p qarindoshlarimizning ko'rishi uchun buni har qaysi guruhlarga ta'qib qo'yishinglarni umid qilamiz. Programmamizni unda bo'lsa oldi bilan sizningki o'zini azroq bir tunib o'tsak, uning keyindan dadlarga kelgan fojia va oilalarga kelgan fojiani tunib o'tsak. Assalomu alaykum. Men Sharq Turkistonning Qashqar Fayzovat Misha 7-kanatdan. Xo'sh. Dadam Abdukerim Abdurahim. Anam Tajigul Ro'za.
Akam Ubul Qasim Abdikerim. Açam Amangul Abdikerim. İnim Muhammed Abdikerim. Yani bir inim Ahmet Abdikerim. Sınlım Zinetgül Abdikerim doğruluk güvalık vermekçi. Hoş. Kaçan Türkiye'ye çıkıp kalmışsın bu çıkan mı şu nimedin kelsek andikin? Ben Türkiye'ye 2015 yıl ahırda üç balam verip Mısır'a çıktım. Ben Xitay'ın zulmüden balalarımla yaxtırıp biliş için Mısır'a çıktım. Hoş. Ama Mısır'a geldiğimde şunu his qildim ki, u yerda turishning tadı yaxshi emas ekan. Yani ki şu Xitayla bo'layotgan munosabatning yaxshiligidan biz u yerda turishga bo'lmaydiganligini his qilib, 10 kun kuzatib Turkiyaga keldim. Hoş. Türkiye'ye kelib balalarımla kelib bir yer o'rlashtirib, bir ag'inamni o'rlashtirib qo'yib, ketdim men. Ketib 2016 yılı 4. ayda yani iki balamni elib chiqdim. Hoş. O balalarımla kelib shu maktab o'rlashtirib yetib, yana ketdim, chunki yani vatanda yana 3 balam bor. 3 balamni shu yerga ketdim. Ketib o 3 balamning ba'sini pasporti bor, ba'sini yo'q, ba'sini nupusi yo'q degandek. Hoş. Pasporti yo'qqa yo'lmanga pasport aldım. Nupusi yo'qqa yo'lmanga yurib 8 bal nupus qaldırmaq təsken. Hoş. Şu münasibetlerini balalarımnınki 3 Qashqa şəhərə ötkəb gələn boldum. 4 şu dadam anamның şu ayılda qalğan boldu. Men ta ki şu prezident 8 prezidentlik bolğacha men şu çoğ ayıl deydim. Men şu ata-anam bilen bir öyde yaşap gələn. Andan o balalarımның emin tane açık bulanmayışlık güzel bitti. Ben 3 balamni elib Qashqarga gelip boşum ötkep uya geldim. 5 balni çıkıp bolgandan keyin bir balamning nupusi yo'q. O balni yurtimga nupus qaldirish mumkin bo'lmadi. Andan Qashqarga kelib Qashqarga nupus qaldirish maqdan u yerda pul xajda yurib nupus qoldirdim balamni. Nupus qoldirdim, kimlik kuchadim, pasport qo'yolmadim. Demek ki yani 8 balının chat eliga 8 balını ep çıkış jarayonida bo'lgan nimani kim so'zlasak oldi bilan şu sizning chiqib ketganliklari sabab bilan yani sizning oilangiz balkim siz yolg'iz bo'lishingiz mumkin sizning oilaga nisbatan chiqib ketgan chet elga chiqib ketgan shunday deymi? 2. Yani bir inim bor. O inim 2010 yilda chiqib ketgan. O inim hozir Avstraliyada. Yani sizlarninki chiqib ketishi bo'libmi sizninki oxirida chiqib ketgan sababidan dadangizni tutib ketib 2018 yili qo'yib berilgandan keyin bir mazgildan keyin o'lib ketganligini dedingiz va buni biz o'z vaqtida xabarga chiqargan. Mushu dadangizning tutib ketilish va o'lib ketish bo'lgan aralaqda nima deb tutilib ketildi? Dadangiz qanday bir kishi edi? Sizning pata normal shulardan olgan pasport orqali chiqdingiz vatandan sirtib shundaymi? Shunday. Chiqib ketgandan keyin ya uchib chiqib ketmadingiz hamda yoki qochib bir jinoyatni Xitoyning bir yerdan portlatib o'tib chiqib ketmadingiz? Hech qanday bir jinoyat o'tkazmadim Xitoyda. Sizning chiqib ketganingiz sababidan ozroq programmadan burun so'zlab berishingizcha uzun yil shu Xitoyninki hukumat organlarida xizmat qilgan bir odamni tutib ketib shu qayrg'an yashida mushu ahvolni bir so'zlasangiz uning keyindan kirsak boshqa. Dadam 1937 yil tug'ilibdi ekan. 55 yili shu Mali kent xizmat qilib ketgan adam. Xo'sh. 35 yil kentning xizmatini qilgan adam. Rasmini bunda man qarab bir ko'rsatsam. Dadam shu 2017 yilgi rasmi. Lagerdan burunqi rasmi. Bu shu 2017da 2018. Yo'q, men lagerda kesamda shu 2018 lagerdan chiqqan vaqtdagi rasmi. Bu 2017da lager kirmasdan burunqi rasmi. Ama dadam bunda qabul edibdi. Dadam bir kesallab yetib qolgan yoki bunda odam emasdi. Dadam tinimi sog'lom, menga o'xshamda gavdalik odamdi. Dadam shu 55 yil xizmat tushib, taki shu 85-90 yilgacha xizmat qilgan odam. 35 yil shu Xitoyning xizmatini qilgan odam. Partiya a'zosi deymiz. Sodiq ishlagan vaqt o'tgan uningga. Xo'sh. Shu partiya a'zosimizda 35 yil xizmat qilib, pensiyaga chiqib, o'zi dehqonchilik bilan shug'ullandi. Dehqonchilik bilan shug'ullanib, biz 7 balni beqib, bizning uyda
4 üniversite bitirgen daşıyorsun var. Ali mektep okuğucusu. Biz üçümüz cemiyet daşıyorsun bitkazgen bir inem. Men akam endi men bala ticaretçi men. Hoş. Kichikimdan bu sırtlar ticaret qilib, inem akamiz bir ticaretçi, bizning ailemiz hali yaxshi ailemdi, iqtisodiy aile. Hoş. Şu dadamni men şu Türkiye'ye yenip chiqqan yoqi 2016 8 ayda yenip chiqdim. 2017-yilda dadamni şu balam Turkiyaga chiqib ketdi degan munosabatdan ejrikitib 2017-yilda şu 6-7 ay mezgillar bo'lsa kerak. Dadamızın yolunu kısa etken sizni. Dadam hem de balam men dedim dada bir yerda turib olamaydi ekanmiz. Xitoyning zulmi kundan-kunga eshiyotido. Bir yerda turib olamaydi ekanmiz. Dadam men mush sirtqa chiqishni o'ylashdim dada. Dedim dadamga. Endi har ish qilsam dadamdan maslahat elib qildim, dadam ruxsat bergan yo'q qildim. Dadam bo'ladi balam, nerede bo'lsa jukurlik kuningni olsang, chiqarsang bo'ladi balam degan bo'ldi. Shundan 2016da Turkiyaga kelib chiqdim. Men yenib chiqqan yoqi dadam balam Turkiyaga ketibdi degan sabab bilan dadamni ekirib oldi. Bir 6-7 ay xabarini olmagan bo'ldik. Aloqa qilish bo'lmagan ekan. Hoş. Shu 2018 Qurban hayitining oldikayinida chiqibdi deb resmini yo'lladi. Mana ma chiqqan ma resmini yo'lladi dadamniki. Qanday o'tijaman hayot bor ekan. Shukr deb turdik. Shu 10 ayninki 8-kunisi mana shu inimdan shu uchir keldi. Ammo aka dadam tugab ketibdi degan xabarni angladim. Anlab qattiq ko'nglim yerim bo'ldi. Öydagi balchaqalarim o'yamaydan yig'ilishib ketdi. Qo'yib birib qancha vaqtdan ketdi? Shu qo'yib birib shu 2 oy yetmaganlikda tugab ketdi dadam. Endi hozir qiyin bo'lsin bugun programmamizningki boshlaymiz. Masalan, sukut qildim, ammo Xitoy dadamni o'ltiribdi deb qo'ydik. Sizmi shu datni anglatish uchun kelibsiz hamda studiyamizga. Nima ishqa shu tutib ketilgan vaqtida tutilganni xabar topgan aman masalan chiqib buni oshkorlamdingiz. Endi u vaqt chiqsam hamda uyda qaga urib tuqqanlarimning biri ziyanga chiqib qolarmi deb ansirab chiqmagandim. Chiqmay bu keldik, kelib bir dadamning bir xabarini anglab qattiq achchig'im keldi. O'zim nima ish burun chiqmagan bo'lg'aydim. Başkalar da çıkıvatkan vaxtıda başkalar degende bu çıkınlar dedem turmada olgandıkken, lagerda olgandıkken çıkınlar degen mesele verdi. Ama ben akıl dağıtıp kağa uruk tuqqanlarım ata-anamga, anamga uruk tuqqanlarımga bir ziyankeşlik qilmasin deb çıkmadım. Çıkmay kelsem o dedemni bu avval yüz verdi. Şu men sukutni buzib, şu ekran çıkışga cüret qilib chiqdim bu yerga. Endi boshqa abaytliq elbetke urug' tuqqaningizlardir qancha yildan buyon 1-2 yildan buyon hech qanday aloqa yo'q. 2 yildan beri men zaten o'sha yenib chiqqan yoqi mel akam bo'lsin, mel qag'alli bo'lib qolsin, inim bo'lsin, hech qaysidan aloqam yo'q. Aloqa uzilib qoldi. Undan sirtdimi yo ishidimi hech qanday xabari yo'q. Uqmayman hozir. 2 yil bo'ldi, 2 yildan oshdi, aloqa yo'q. İnşallah bularning tegishlik ismini aloqangiz bo'lmagan shu urug' tuqqanlarning ismini bir deb aytsangiz. Akam Abulqosim Abdurayim. Abdukerim. Abulqosim Abdukerim. Ayoli Ayşe. Oğlunun ismi Ahmetcan. Kızın ismi Gülzar. Yani bir oğlunun ismi Abdullah. Ben yeni çıkan şu 4 balası vardı. Qağayın birinin ismini uqmaydı ekanman. Acam Amangul Abdukerim. Onun 2 balası var. Xo'sh. Hazreteli Tevekkül. Yani bir kızın ismini unutup kaptım ben yeni çıkan yoqi. İnim Muhammedcan Abdukerim. Xo'sh. Onun 4 balası var. Abdurrahman Muhammed, Abdullah Muhammed, Zeynep Muhammed, Abide Muhammed. O 4 balası var. Yani bir inimninki onun 4 balası var.
Onun şu bir ikisinin kızının ismini okuma. Nefise Ahmet. Bu inanızın ismi? Ahmet Abdülkerim. Abide Ahmet. Yani bir Hoş. ismini unutulup kaptım ha. Tamam, inanızın ismini ne diyorsunuz kalanı? Andan Zinet Gül Abdülkerim. Hoş. Onun bir men çıkan toy qılmagan, men em çıkan toy qıptı. Onun bir balası var, onun ismini uqmayman. Başlaşın. Aşla. Hoş, inşallah bunun tegishlik yerlerge bununki davasını inşallah qilasiz, bunu qildiganligingizni biladingiz. Mening urug-tuqqanlarim juda jaq. Adadan bir 5-6 dek urug-tuqqanlarimning ismini deb bergan biz bek jamoatlik ailem jutda. Adadan hem urug-tuqqanim ma urug-tuqqanlarimiz balam. Bizdan keyin qalsangiz izish bitasizlar. Deb nurg'un urug-tuqqanlar ismlarini deb bergan. Hoş. Hem bunun hemen bir yer dep o'g'lanmaydi ekan. Hem bunu men arxiv qoldirib men bunu BDT inson huquqlari tashkiloti usundan, Amerika parlamenti usundan, Avstraliya parlamenti usundoq, inim ya sunadı. Ankara'ya sunduk. Bu davayimizni Allah kalsa to'xtatmaymiz. Hoş. Hoş, endi şu o'zingizningki chet elga chiqishga majbur bo'lish jarayonidagi o'zingiz bevosita yashagan shu qanday qilishlar bilan endi chet elga chiqishga majbur bo'ldingiz? Endi buni men 2003 yildan boshlash to'g'ri keladi. Men 2003 yilda shu plandan sirt farzand ko'yda degan munosabat bilan jutumdan ayrilish majburlab qoldim. Shu vaqtda dadam dedim, dadam bu mushta bo'lib qoldi. Sen ammeling balam endi shu vaqtda bir sizlib qolsa, nurg'un paka oldiga vaqtlari. Nurg'un jarimani qo'yib, vaqtda xizmatchilar va xizmatchilarning xizmatdan bo'shib qildigan avvallar vardı. Shu munosabatda men uydan chiqish majbur bo'ldim. Chiqib ko'rlik keldim. Ko'p balangiz bo'lganligi uchun. Ko'p farzand bo'lganligi uchun. Ko'rlik keldim. Ko'rlikda 2003 yilda keldim. O 2 yil turdim Ko'rlikda. Uyga kirish jarayonida yani 3 farzandlik bo'ldim. Ko'rlikda balalarimning cho'nglarini maktabda o'qitdim. Bir kun shu balalarim shinchisda kelib mayda o'ynatdi. Qanday nupus qaldırdingiz 3 yuqurlarni? 3 yuqurlarni arliq tilga siyosatni kengchilik qildik. Balalaring nupus qilibadinglar, nupus qoldiribading deb siyosatni qo'yib etdi. Shu mezgilda keyin ashunimi o'sha deb qo'yish kerak ekranda. Buning ashunda nurg'unlagan Xitoy o'zi nüfusga almay artıq tug'ilganlarni, nurg'unlagan vatanimizda shu nupussiz dunyoga qar nüfus insonlar bor hamda. Buni keyin hamda shu planliq qilib ekanmi shunimi? O'z vaqtida shu siz degandek shunday bir siyosatni chiqarib nüfus bo'lmaganlar hammasi olamiz deb, shu nurg'un qaysi oiladan qancha bolasi ortiq hammasini aniga elib Xitoylikqa nemisda Xitoyning kontroli bo'lmaganlarda bormi? Hech qanday nemis bo'lmagan ekan. Elib elib uning kendidan shu sizning manchi farzanding vakanda bir mezgil o'tgandan keyin hamma tizimlab bo'lgandan keyin xalq guldirilib nüfus elib oldigan bo'ldik deb bolalarga tizimlatib oxirida shunimi shu necha 10 yildan oldida bolalar cho'ngib ketgan insonlarnikimi sen shuncha yil palon yili o'zi siyosatni chiqarib qiltaqqa tushirib olib uning kendidan jarimani qo'yib va tutib solab nurg'un jinoyatlarni ishildi Xitoy. Bu narsani ham shu deb qo'yish kerak deb qaradim men ham. Shuna qilib ashuna shaklda oldingiz undan keyin. Anda shuni bosqashni aldirib, kengchilik siyosatini bosqaldirdik. Endi Xitoyning rezil maqsadini tushunmadik. Bu vaqtda bolalarni maktabda o'qitib, shu yo. Har ishildan bosolmasa qilinadi ekanmiz. Xo'sh, xo'sh. Biz o siyosatni yo'l qo'ygandan keyin bosqaldirgan bo'ldik. Andan bolalarimni bilimsiz qolmaydi deb bolalarimni maktabda o'qitdim. Bir kun bolalarimni shu 2011-yili ballarım maktabga kelib shinchkilardi. Mayda o'ynatdi, o'ynatsa, balalarimning bir saboqdoshlari bilan o'ynatdi. Hem saqchi keldi desa, mashinada saqchi qo'yib kelibdi mayliga. Balalar udul uyga yugurib chiqibdi. O uyga chiqqan keyin saqchilar orqadan qo'g'lab chiqib qolsa bu uyda mening 6 bolam. O bir ikki saboqdoshi 6-7 bola uyda tug'an. Bola o'qitibdi degan gumon bilan men do'kon ochib do'kondan chaqatdi uyga keldim. Uyga keldim. Kesem uyda 5-6 saqchi turdi. Nim bo'lib tursa, sen nima ish qilding deydi. Men do'kon ochdim.
Sen manim balla dedi. Maminin balam, ma sabahda şeyken sen balı okutupsa. Sen balı okutmadım ben. Sen toktaptı. Sen ile köylükünü gösterdiniz. De peso kapadı. Peso'nun meçkanda bir cinayet atanmadı, tapanmadı. Ondan güvence kapadı, güvence kapırıp kulağım koy saldı. Bütün hoş gel selip degende kol saldı ya. Sen zaten nimi cinayet ötkezdin? Sözlerde meçkanda cinayet ötkezmedim ben. Sen biz şimdi bakalım tuttuk mu biz? Seni biz Davamlılık deydiğin sepset sizde. Nimişki süretikin tutmadı vakti. Bütün adam uşun deydi. Biz senin cinayetiniz biz bakalım seni tutamdık. Başka tutma seni tutamdık biz dedi. Ufmadım ben. Sürüştüğümde da enaklanım benim cinayetim yok. Dedim ben can ön kilip aktuğan oldu bula. Ön aktır 5 nes tapanmayı berip ondan jutkala kıldı. Juttun alaq yak ödem çıtak yok da adam o. Berip kilip turvatqa şençilik adam o dep cevap verdi. Onundan keyin olu boşap şu Ramazan günleri etti. Şu iftağa yakın koyup verdi. Ama şu ballarımla geçtirip geldi. Ballarım şu kardırda oynadı da. Ballarım dadam nümiş olayısla. Dadam nümiş tutsa. Degende sol soğan boğdu ballarım saksıldan. Üçüncü oğlum şu 7 yaş vakti etti şu. Bir saksıdan soraptı. Sen müşahede işlegen neç buluyordu? Dep 7 yaş oğlum yakında saksıdan soraptı da. Degende öğü verip şiptadı koyup verdi öğü kettik. Öğü ketip şu anısı dep burada saksıdan minnet soğudum balım. Dep ben balam şunda tesir kıptıdan men tutup geçirip ayağa geçirip ketkendiken. Bir sabah dışında böyle hep keptiken, o sabah dışında yürük acizken, onu ata-analары kelgen boldu. Nim cinayet ötküz bizning balamız hukumatga qilma balla bilan birlikte ekel do'q deptiken. Nimishga kirsizlar deb urushgan bo'ldi, u yerlik bo'lgan ekan. Endi meni qo'yib berdi. Men u yerda tijorat qildim. Men kechak tijorat bilan do'kon ochib, u yerda qonunliq bir tijoratchiman. Tijorat qilib, shu kuchga do'kon ochdim. Şu ticaretimle bile şoğullanıp öyle 15-20 günde bir ayda bir gelip ata-anamni yoklap ketime. Şu esnada o ticaret kılıp atkan qarindoshlardan bir nechasam chet elga chiqetdi. Do'kon qo'shnilardan. Chiqetgan ekan, u yerda Xitoyning jasuslari bor ekan oralig'imizda. Chiqetdi, ma chiqetdi degan sabab bilan buni tutib betirib sulg'un turdi u yerda. Xo'sh. Men yana shu ehtiyot qilib Qashqarga ketib Kaysa Malaya bir ketip bayda turvatdım. Aralıkta 2014 Qurbaniyat oldu. Şu Qurbaniyatda Qashqarga ketdim, ata-anam bilan niyat o'tkazgili. Xo'sh. Bir 4 balamni qo'yib. Ketsam mening cho'ng o'g'lim telefonda uchur yo'lida degan munosabat bilan balamni chirkitdi. Endi uy tez saqchirib, ballarni shu o'taq yukni o'tag'izib Elip 3. balamdan 5 kural tanlayaptı. Küçük balamdan. O kokap gidip şu tane sıyıp taşlaptı. Şununla o balamın elip çıtıptı. Ertesi kızım kokap gidip edgen telefon kıptı. Dada, akam ne çıketti? Akşam bunda sakçılı çırıp, akşam sakçırıp akam ne çıketti de. Saat 11'de çıtıptı balamla. Gündüz dükkanıda dükkandan içip öykəgen yağa çıtıptı. Şuna üye tanışmış telefon kıldım, oyna balamla çıtıptı, biz zirkini kılamla. Ben üzem Qashqarda şu gün keçtim ağdım, ertesi geldim. Ertesi gelip balayla güreştik, qanda biz zirkini kıldığımı, zirkini kıldık. Ama şu Körla oblastını tutup da balını. Adır şehirlik gobo deyken, mücadele hazırlamış, başlıkla görüşüyordumuz. Ondan bir düştüğün gün bu qavat xəbərini verdi, o benim küçüm yetmeydikken başlığa. Oblastını tutqa işken, balını bizim bitirap kılamaydikken ben. Hoş. Bu bala çoğunak iş çıkırıp yaptı dep. Degen oldu. Ondan ben bir saat deyken balını tutup apaga sakçılıp kıldım ağa. Balını beden tekşirtip biz turmağa pür etmekçe. Şu balık töyüzge pula kepirindi. Bunu dep töyüzge pula verip verdim. Töyüzge pulunu verip şu idaresi iş içeydim de onda. İşte içirip ağıdım mağdım pulunu edip menip de ağıdım masam neye varısın dedi. Balını görüp çıkay. Sen balını göremezsin çıktığına dedi. Balam nimcanına ait ötküzüp de 15 degen bala beçirip hapsıda bir ağa.
Sen balanın ötközge cinayeti çoğun. Çaylık çıkartsan idardın dedi. Çıkarttım. Çıkış jarayonida bir nim qilsam bo'ldi dedim saqchini. Bir iman qilsam bo'ldi dedim-da endi. Desem chiqding dedi, chiqatdim. Ats ediganda telefon qildim. Endi shuningni aloqa qilmasam balam chiqmaydigan kuzamiyatdan. Onun aloqalash uchun uning dedim, telefon qildim. Balam tamoqqa bir beradigan deb. Tamoq ekilib, men shuning telefon qildim, u chiqdi. Tamoqni berdim, yana mangdim. Ne var dedi, balamni bir ko'rib olay. Kichikdan bana kelib olibsizlar. Ben imjinayet ötküzüp de depremler balamın cinayetine. Sen çıktanlar balamın kılgaşı çoğun. Ya depremler. Kılgaşı çoğun hem de şu Külmün Boğa vakanı sanmıyor. Külmün vakanı yolla kaldık. Telefonda yolla kaldık. Telefonda yolla kaldık. O televizorda yüze takattı. Özü takatkan haber. Özü takatkan haber. O balam hem de telefonu çürüp onun yolla kaldık ka. Hem de şu cinayet şuken. Balanı kılıp etkeş çoğun diye sebepler içi de. Hey Allah. Şunun ertesi telefon qildim, yana tamoq olib beradigan deb. Desem tamoq olmaymiz, tamoq balangni charvaqa olib berdik. Kiyim bilan pul olib bersanglardan shu kiyim olib beringlar dedi. Bir ko'rsam bo'ldi dedim yana saqchiga. Sen telefonni qo'yib etdi. Telefonni qo'yib bir soat 4 da telefon qilib degan telefon qilgan. Endi uning men chirib chiqish jarayonida uning mashinasini numerasini ko'rib olgan. Maşinem pistaniye dedi, beran dedim, ağda basam dadısı ivetipti maşinesini. Basam rımnat kıldırıptı. Birine çağ saldırı boyu degendek. 980 koyluk bodu dedi. Dep salını verdi Xitay. O pulusunu verdim, pulusunu vergenin yağı. Majalap burada degen dedi. Aydı silde maşinlerin bir majalap verdim ketti. Silge ile telefon kıladı dedi dadısı. Bunu dep ketip. Esir olgan telefon qıpta. Akmönce kilon dedi. Mağdep basam maşinası yol turup diken bir maşinası çıkardı. Köreştim paranlaşıp. Emslik içim ağrıdı adaş. Balağınlar küçükken. Balağının ötközge cinayeti müştemide cinayet, çoğun cinayet mi bu? Adette bir 2-3 baş resim süreç çıkıp kalğanğa Emiş mücahitlininki yo bir resim çıkıp kalğanlıqqa 9 yıl kisi öttük 15 yaşlık balına. Ama balağını ötküzetken cinayet çoğun. Hem de müşünde gep dedi, balını silahı pırıpsızlar, siz neyim desenler şu? Ak desenler ak oldu, kar desenler kara oldu. Siz bir yardım kılanlar, balağı küçük ayna. Degen boldum, desem o, dedi, buludum ben şu başlık bugün ürümçük çıkmakça. Ben başlıkını, ben çıkıp yapıp çekeceğim, ben bir başlıkını keltirey. Bunun azırak bir narsa ekelim dedi. Neç bile kelmezsem 10 mağına ekelim dedi. Bulu deyip 10 mağına bırıp verdim. Buna bırıp kılsam, düşembe seçembe haberini anlayışlar dedi, mağ dedim. O düşembe seçembe öt haberi yok. Az kaldı dedi. Ay öttü. Yani bir ayım öttü. Bir yerim ay ötken vakti da telefon qıpta da kilanlayanı dedi. Vakti yan Kaşkay'a deydim ben körle tırpılanma yan Kaşkay'a ketken. Kaşkay'a deydim desem kişilan tutup işte kilan dedi. Mağ deyip basam da sel eğirleşip kaldı adaş. Az qalğanda yani azırak pul çıkaralım dedi. Ben neç pul çıkaramazsam 20 bin koy kilan dedi. Adaş bu çıkılap gitti bu 20 bin koy pul. Adaş 9 yıllık kesip 15 yaşlık balına. Balağınla 15 yıllık kesip geçişi mümkün. Bunun balağınla tep parasıyla puluna. Balağınla küçükken terbiyeli balağınla 20 bin koy pul kilan dedi. Koyumçılık kılıçtan öyle. Mağda ben 20 bin koy bir badem balağa Ayşe'nin turmuşda bir yıl yetip ketkenden balapta ben tapqanım kesilmeydi balam boğan eken. Eç qaytap 20 bin koyuna bir badem. Burada bir küçükçe de haberini anlayışlarına çıkıdı dedi. Ketip şu yeni yıl 10. ayının 28. günü çıktıkken balamını. Şu 12. ayınınki oturları olması gerek. Ama yeni yılga çıkıdı dedi. Mağda o yeni yılın oldu yok. Bu çağanğı çıkıdı dedi. Çağan şu 15-14. sıla bulap diken 1. ayınınki. O çağam öttü yani yok. O 1. ayım çıketkili az kaldı değil de. Hemen takat qıp bulamayıp 30 bin koy pulumda tak asa bu. Benim muşundan buz gitem de mağa dep açığım kelip ve senin adaş erten kaçan tügen senin gidip telefon kıldım asakçıға.
Tilpon qilsam jiqqa qilmang adash deb tilponni qo'yib etdi. O'zi tutqanmi o'sha tutqan? O'zini aşaş ketibdi ekan. İsmini deyishni xohlamsiz aka? İsmini deyishni xohlayman. İsmi Azmat. Korlida. Korliloq. Korla Yanshapaysoning so'jini Azmat. Shuning bilan ekeldi balamni. Ekilib mashinadan badim, balamni chiqarib berdi. Mana mashinasi chiqsam. Tungi boshda deb tonlardash achchig'im kelib, yenimda olgan bo'lsanglar, 2 pay eti yutib tapancha bilan. Endi nepti adash endi baldan da deyamanki to'g'ri tushunasizlar. Baliq chidamaydi ekan adam. Buni to'g'ri tushunasizlar deb qildim. To'g'ri tushunim dedi. Balni chiqarib bergan bo'ldi. Balni Qashqarga yo'l solib etdim. Anam men ko'ray balam balni yo'l solib et dedi. Aqdib yo'l solib etdim. Bir aylar o'tdi. Angacha ko'rishib turdim. Har bir Qashqarga borsam, sekund kuni bormay, uning bir ana uni buni ekib yo'qlab adash deb qilib turmam dononga. Bir kun tilpon qilibdi, adash balni ekalanglar suhbat oldiga vaqt kelgan dedi. Bir oy bir suhbat oldi ekan. Men maqdab balni tilpon qildim, bu yoqdan chiqib o'tdi. Anga suhbat og'icha bir kun tilpon qilibdi. Qasham keling deb borsam, adash bir mashina olgandim. Bunu 30 ming pul kemlab qoldi. Buni beğensem maşını tatib oladi da, misha ko'rilib eskisidan olgandim mashinani. Tatib oladi da, men dadam o'shanga kishandem adash. Shu 30 ming berib tursanglar men shu bir haftadan satsamdan bizga 30 ming foyda qiladi mashinada. Shu 30 ming berib tursanglar dedi. Endi beğenmey desem, balamni yana bir yig'il sataqda yaplar, men ejirib qo'ysa, yana uning burmush pul ketadi. Bo'ladi deb men 30 ming berdim uningga. Onun öcedi ezberdi. 2015 şu ikinci ayının netisi iken hapistane günü birime 14. günü birime diye öcedi ezberdi da bu. Bir haftalık yazdı öcedi ne? Emin işendir şu için indaklı da bu. Bolu da verdim ketti. Gitip ben şu 80 gün atıp tutmayayım korla da. Özümge xevip yetiştin ezret. Bu musuliyet ikametleriniz var mı? İkamet onun alakalı nimeler var, yeşil kartları var. Aşında turup mu, Hatice'm turup mu? Aşında turup mu, yani Hatice'm turupulamayım ben de. Turupulamay, tılpan kıldım. Tılpan kılsa tılpanlanmadı, kettim. Qashqarga. Qashqarga mandasın. Ketip barsam, Aqsuq vargan tılpan qıptı. Qaysilardaş dedim, ben de Qashqarga mangan dedim. Sen jabat atıp qolgan bo'ldinglar, adash dedi. Bu deb kelgan ko'shil deb tılpanni qo'yib etdi. Hemen bu ketip bere, bu kallamdan çıkmadı da bu. Bu nimanda dedi, bu kalla jabat atıp qolgan bo'ldinglar dedi ama bu. Deb o gün ötdi, ertesi edgende ayolim bilan bir balam nesh ketib to'ydim. Ama tuzak quribdi da Allohda. Tuzak qo'ygandan keyin men bo'lmagandan keyin ayolim bilan balam nesh ketibdi. Uyni aqtirib domiti chiqdi. Kitob chiqdi. Deganchilab besh ketibdi dedim bolalarımni. Ertesi edgende shu bir qizim uynim jirib bir ko'ribdi. Uyda bir qizim qolibdi. Yana bir kichik balam bilan ayolim nesh ketibdi. Imbatgan bir qizim bor-da. Şuna gitken kızım şılap tılpınıp da anamın sakçılaşı ketdi dep. Şu yani şu mahallede şu işleydiğen bir Uygur kız oğlu var. Şu ben bir ailesi ottağan bir kız oğlu da şu komitet işleydi. Bu kız oğlu bildi de onun neye geç ketkenligini. Tılpın kıldım püken muyda ağacınızdan çıkıptı. Bir sürüştük baksana degen buldum. O kız oğlu sürüştük kılıp ben şu peysuğa çıkıptı dedi. Endi uyaga tonish bilish ballarni saldim. Bizirgina qilaman. Sasam bunda domti bilan kitob chiqibdi deb eshitibdi dedi. Endi bu domti ya men domti ishlatmasam, shu ballarim yaniga domtiga uchun qachlab qo'ygan bo'lsa deb ansirab bir amalni qilinglar desam, ballar dedi, bu So'jan Urumchiga chiqibdi. Dedi kecha olgan soat 8 bilan Dilbaqtunda So'jan Urumchiga chiqibdi deb. Andım ben dedim ki pul arkanda işe pul vasılı olgan diken ben dedim arkanda kesenin darısı şu zaman belse sakıydı diken boşan güde pul var apır darısını kılanlar dedim tılpan kıpta So'janga tılpan kılma küçük balı varken batkan öyle ballar varken mektepten gelip öyle çiremlepti
abi uyga qo'yib turib turgan bo'lsanglar desa telefon qilib qo'ydiribdi bolalarimni kecha o'g'anda soat 10 bo'lgan telefon qilibdi biz chiqdik deb shundan ertasi so'jan kelibdi o men degan birodar berib 20 mingga ko'tarib beribdi so'jan oldiga beribdiki 10 ming qo'yilib bo'ldi shu uyda deb 10 ming qo'yilib 10 mingga qaytarib beribdi xo'sh andan va'da ishli kartayu bir narsa var endi bir narsani chiqmabsizlar desa berib debdikan desa bu narsaning o'mtidim jim yo'q-ku endi kimlik ishli kart deganda yutib berib kimlik tushib ishli kart elvasi bo'ladi bu yo'lchi qo'ygan tuzoqqa bu bolalar chiqib qolibdi bu turmusin kessin debdi ama bu dukachi olgan tursam bunda kessin deb mushada dedi endi bu xitoyning rezilligini bo'lgan ekan bo'libdi bolalarim yenib kelsin deb do'konni sotanglar dedim bolaga sotanglar desam bolalar do'konni shu kun sotdi shunday qilib yana shu jarayonlar bo'lib oxiri shuni ko'rildimi turamay do'koningizni sotib ketdinglar endi do'konni sotib ketdim endi Qashqarga shundan keyin andishadagi yashamayapman bu yerda bu Qashqarga kelsa Qashqarda siyosatchan uyini tekshiradi nüfusta o'qimagan bolalarni nima o'qitmading deb so'radi bolalarimni cho'nglarini Urumchiga kelib til tarbiyalash kurslariga o'rlashtirdim kichiklarni shu tavbalikka masalan yezida bo'lsa yezidiga o'qiyotgan yeziga berdim shaharda nüfusa bolalarimni shaharda maktab o'rlashtirdim shu jarayonda o'zim turib olmaydiganligini his qildim men kundan kunga bu zulm kelayotgan ekan men bu chiqish uchun pasport ishlatib yo'lga mangdim mendan men bir balam bilan o'zimga 50 mingga qoldim pasportni shu bir balamdan bo'lsa o'zimga deb chiqdi bo'libdi deb qilgan yoq 2015 yil oxiriga kelib qo'yib etdi pasportini qo'yib etgandan keyin bolalarimga pasport ishlatdim desa shu balamni elib Misrga chiqdim xo'sh uni programma 5 dedingiz shunday qilib shundan bilan chetga chiqib qoldingiz xo'sh endi abi bir so'zlash tegishli bir masala deb qaradim shu tug'ut masalasini bosh dedingiz ortiq tug'ilganligi uchun keyingi bolalarni masalan shuni oldirib butun qolgan bolalarning hammasini shu siyosatdan foydalanib oldirib olganmi yoki eng kichiklarni qanday eng kichik qilib qolgan bir bolam unimi keyin nurg'unlagan unimi japada 5-6 oyda aran oldirdim o bolamni endi bolamni qo'yib qo'ysam bu yerda Xitoyninki qo'li qoldiganligi bolamizni olib hozir o'sha nurg'un qarindoshlarimiz bolamizni olib yig'lab yashayotdi endi to'g'ri endi biz shu bolamizni olib qolmaylik deb pul xarjlab yurib shu bolamni nupusga oldirib pasport ishlab elib chiqqan bo'ldim bu yerga o'zingiz butun bolalaringizni o'lib oilangiz bilan sog' salomat chiqibsiz ammo butun oilangizning intiqomini Xitoy hozirgacha elib o'tibdi va dadangizni bu shaklda uningdan ham sizning intiqomingizni olibdi bir hisobda balkim ham bu yerda siz bo'lgan bo'lsangiz siz shularning qo'lida bo'ldingiz men bo'lgan bo'lsam buchoqchi 15 yillik kesda ya o'lim jazosi hukm qiladi endi ortiq farzandlik bo'lganlarni va masalan 2 degan bo'lsa 3 farzandlik bo'lgan bo'lsa ichib so'layapti 3-4 yillik qolgan bo'lsa kesib oladi endi o'g'lini to'g'ri mushahada men ham qaysi kuni shu ekranda shuni deyki Xitoy shu Xitoyning elchisi shu Turkiyadagi Anqaradagi shundoq bir dunyoda hamda mushaning sotchilarimi biz xabarini berdik uniki buni shu program orqali yana deb qo'yish kerak deb qarayman ya'ni numus qilmay Xitoy degan vatanimizda yillardan buyon ya'ni milyonlagan bovoqlarni o'ltirgan bovoq qotil bo'lgan terrorchi bir davlat ya'ni dunyoda bir ko'z ko'rmaydigan qarg'ularni anglab bilib bo'lgan bir ish hamda Xitoyniki qandaq planliq atalmış planliq tug'ut siyosati bilan bo'lib bizning Uyg'urlarni yer yuzidan yo'q qilish naslimizni quritib o'tish uchun elib berayotgan 9 oylik tug'ilganiga bir hafta qolgan shu bovoq bolalarni rahim qilmasdan shu vaqtida tutib olsa shu vaqtida apirib o'ltirib o'tadigan bir bovoq qotili bo'lgan Xitoy shuningki vakili bo'lgan shu Xitoyning vakili bo'lgan elchisi numus qilmay vatanda to'y qilib boqmagan bir insonga atgan jinoyati buni bizga qaytarib bergan deb Turkiya hukumatini talab qilgan jinoyat nima desa
biz xabarimizni chiqargandik hamda o'sha bola tushirib etish o'z vaqtida bu bola tushirib etganda deb yani numus qilmasdan biraz inson biraz numus qilish kerakdan biraz xijil bo'lish kerak o'ziniki qanday bir maxluq ekanligidan shu darajada pastkashlik qiliqlik Xitoy hamda yani amaliyotda u bolaga to'y qilmabdi o'sha sotchilarim debdi hamda bu masalani men to'y qilmagan chet elda to'y qildim men deb yani amaliyotda Xitoy masalan vatanda ash bola to'y qilib bolasini rasmiy tushirib etgan bo'lsa Xitoy uni tartuqlab mukofotlab bu alohida oila deb uyning sirtidagi ishchiga bu eng ulgulik oila bu deb tashviq qilgan bo'ladi Xitoy bugun hali ham qildi uni u bola tushirayotgan bo'lsa bola tushirayotganda eng esil avangard vatandoshki u Xitoyda yani qaysi yuzing bilan nomus qilmasdan buni chiqara olaysan ekan bu mishada mahkamaga olib boradigan darajada mahkamaga berib bola tushirayotganda mush jinoyatni biz sotlamasa qilmaydi deb mushuni qiloqliq Xitoy hamda mushundoq bir jinoyatchi hamda Xitoy buni aslatib qo'yishni uyg'un ko'rdim uning keyinlamda sizniki echinishlik bu hikoyangizni angladik sukut qilibmi 30 necha yil Xitoyga shu Xitoyning doiralarida ishlagan hech bir shaklda oilangizni bira Xitoy qoldigan bir ish bilan bir jinoyat o'tkazib kirib boqmagan bir oila bo'lsangizmi amaliyotda oilangizga bu kelibdi va oilangizdagi boshqa urug' tuqqanlaringiz bilan hozirgacha hech qanday aloqangiz yo'q ekan va buningki davosini oxirigacha qildiganligingizni bildirdingiz agar boshqa yana qo'shilgan bir so'z bo'lmasa o'sha programmamizni oxirlashtirsak men bir shuni deb qo'ymoqchiman men bir sap uyg'ur qani bo'lganlik uchun menda men muskutni buzib chiqdim bu chet eldagi har qanday bir uyg'urniki shu vatanda ota onasi shunda kampilda nurg'unlar o'ltirildi ham o'ltirilish oldi turyotdi men shularning bu sukutni buzib shu maydonga chiqishni umid qilaman alloh rozi bo'lsin ko'pdan ko'p rahmat musibatingiz hammamizning musibati inshaalloh boshqa qarindoshlarimizning pat arada bu jinoyatninki qurboni bo'lishdan qutulib bu tajovuzchilarninki adolat dunyoda ham oxiratdan burun shu dunyoda adolatninki tarosida jazoga tortilishini albatta umid qilamiz buningga qarshi butun qarindoshlarimiz harakat qilish kerak deb bu chaqiriqimizni takror yanglaymiz qadrli qarindoshlar buning hargiz sal qaramayli keyingi pushaymon o'zimizga ziyon inshaalloh boshqa bir programmada ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh